Mamlakatimiz ta'lim dargohlarida yangi o'quv yili boshlandi. Olmazor tumanidagi 36-sonli alohida ta'lim ehtiyojlari bo'lgan bolalarga ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasasida ham yangi o'quv yili katta shodiyona bilan kutib olindi. Prezidentimiz tashabbusi bilan Toshkent shahar prokurori boshchiligida homiylik mablag'lari asosida to'liq ta'mirdan chiqarilgan mazkur maktab bilimlar bayramida bolajonlarga tuhfa etildi. Ilm dargohida yaratilgan katta imkoniyatlar o'quvchilar, ularning ota-onalari, ustozlar uchun o'ziga xos munosib sovg'a bo'ldi. Albatta, bolalarning zamonaviy bilim olishi, sifatli ta'lim ana shunday imkoniyatlarga bevosita bog'liq. Quruvchilar maktabni kapital ta'mirlashda ushbu jihatlarga alohida e'tibor qaratishdi. Shu maktabga mana 3 yil bo'ldi navaram olib kelganimga. Bu yil mana Xudoga shukr, maktabimiz juda ham chiroyli ta'mirdan chiqdi. Bolalarimizga, navaralarimizga chiroyli maktablarni qurib, o'quv qurollarini berib, xursand qilishdi. Farzandlarimizga ta'lim uchun shuncha imkoniyatlarni yaratib bergan prezidentimizga ming rahmat. Turli o'yingohlar, futbol maydonlari, zamonaviy landshaft, workout maydonchasi dastlabki kundanoq o'quvchilarning sevimli maskaniga aylandi. Tantanali tadbirda ta'kidlanganidek, bugungi kunda maktab ta'limini isloh etish, uni zamon ruhiga mos tarzda yo'lga qo'yishga dolzarb masala sifatida e'tibor qaratilmoqda. Zero davlatimiz rahbari O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 31 yilligiga bag'ishlangan tantanali yig'ilishda farzandlarimizning zamonaviy bilim olishi uchun eng qulay sharoitlarni yaratish borasidagi vazifalarni ustuvor deya bejizga belgilamadi. Mazkur maktab deyarli 1,5 milliard so'mga to'liq kapital ta'mirlandi. Ushbu ta'lim muassasasida 255 nafar ta'limga alohida ehtiyoji bor bo'lgan bolalar o'qiydi. Deyarli har bir o'quvchi bilan alohida, ya'ni individual shug'ullanish imkoniyatlari mavjud. Bu yilgi o'quv yilimizni boshlab oldik. Bolajonlarimiz bag'rimizga kelishdi, sog'-salomat ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Bolajonlarimiz har biriga alohida yondashish kerak bo'ladi. Bunda dars o'tish jarayonida, sayilga olib chiqqanda ham, oshxonaga ovqatlangani olib chiqilganda ham alohida ularga e'tibor talab etiladi. Chunki bu bolalar imkoniyati cheklangan bolalardir. Bolajonlarimizni maktabga qabul qilayotganimizda ularni tibbiy pedagogik ko'rikdan o'tkaziladi. Kasalliklari turiga qarab alohida sinflarga ajratilib, ularga defektologlar biriktirilib, darslar o'tiladi. Dars jarayonlariga ular o'zlashtirishi juda ham qiyin kechadi boshida. Ular maktabga moslashishi kerak bo'ladi, o'zini ustoziga moslashishi kerak bo'ladi. Eng asosiy maqsadimiz ularni kelajak hayotga tayyorlash. O'quvchilarning o'z qo'li bilan yasagan rang-barang o'yinchoqlar, turli buyumlar, mahsulotlari ko'rgazmasi ham tashkil etildi. Tadbirda davlatimiz rahbari mustaqilligimizning 31 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimda so'zlagan nutqida ustuvor qilib ajratib bergan 5 ta muhim yo'nalishning birinchisi ta'lim etib belgilangan 2022-2026 yillarga mo'ljallangan yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasidan ham ta'limni inson kapitalini rivojlantirish asosiy vazifalardan biri sifatida o'rin olganiga e'tibor qaratildi. Maktabimizni ochilish marosimi bo'ldi. Bu ochilish marosimi bugun bolalar uchun, o'qituvchilar uchun xursandchilik olib keldi. Maktabimiz 2017 yilda joriy ta'mirlangan bo'lsa, 2022 yilda kapital ta'mirlandi homiylarimiz tomonidan. Bolalarimiz juda xursand, o'qituvchilarimiz juda xursand. Uning uchun albatta biz prezidentimizga rahmat deyman. Bizdan talab bo'ladi bolalarimizga mehr berish, yaxshi tarbiya berish, ularga o'zini hayotda o'rnini topishi uchun o'z qo'limizdan kelgancha harakatimizni qilamiz, bilimimizni beramiz. Yangi o'quv yili boshlandi. Biz maktabimiz mana chiroyli ta'mirdan chiqibdi. Juda ham xursandmiz. Biz ham bolajonlarimizga biz ham yordam berishga harakat qilamiz, ota-onalar. Juda ham maktab sog'inishgan bolajonlarimiz. A'lo baholarga o'qiydi deb umid qilamiz. Mazkur ilm dargohi barcha qulayliklari bo'lgan hech bir maktabdan qolishmaydi. Keng va yorug' faollar zali, yopiq sport majmuasi, zamonaviy tarzda jihozlangan o'qituvchilar xonasi, mavjud sinf xonalari har jihatdan yangi o'quv yiliga monand bo'ldi. 6000 kvadrat metrlik maydonga ega ta'lim maskanida ayni vaqtda 74 nafar o'qituvchi mehnat qiladi. 2021-2022 o'quv yilida maktabda 262 nafar o'quvchi ta'lim oldi. Hozirda 255 nafar o'quvchi tahsil olmoqda. 34 nafar bolalar kasalligi sababli uy sharoitida yakka tartibda ta'lim olishadi. Muassasada ta'lim o'zbek va rus tillarida olib boriladi. Saltiyam 80 yoshga kirdi. Bizlar yoshli davrlar bunaqangi qoshonalar yo'q edi. Prezidentimizni sharafatlari bilan mana maktabimizni shunday ta'mirlaga qilishdiki, odamni havas keladi.
Yaşlıkım kayıda kayıt kese başkatta okurdu. Buna kayıda kolaylıklar, bana sport kompolisleri koyuptu zorladı. Yolladı bana kinazalları, meclisalları. Min rahmat prezidentimizge. Respublika bolalar xor jamoasining yoqimli taronalari, maktab o'quvchilarining badiiy chiqishlari, tadbir ishtirokchilariga olam-olam quvonch bag'ishladi. Maroqli xordiqdan keyin ilm olishni intiqib kutgan bolajonlar bilimlar kuni tadbiri doirasidagi mustaqillik darslaridayoq faolliklarini namoyon etdilar.